qayerda o'tirgan ekan? U esini yebdimi, nega qaynoqcha oyni sepadi? Anu qizni onasi ustidan yozib bermoqchi ekan. Endi nima bo'ladi? Qizingiz qamaladimi? Xuddi shunaqa. Nima o'ziga qarasa nimasi yomon? Hali o'zingni ko'ramiz. Uylangin. Otaginam, men shunaqa qiz topdiki. Bechora qizni qo'rqitib yubording-ku. Birinchi kundan bu uy tartiblarga o'rgansin. Zarina. Charchamadingmi? Yo'q, rahmat. Charchamadim. Yordamchi qizni sochini turmaklab, makiyaj qilib qo'yibsan. Hammaga ko'rsatib maqtanib yuribdi. Ha, opajon. Lekin ish vaqtida emas. Ishlarimizni tugatib bo'lib, iltimos qilgan uchun qilib qo'ygandim. O'ylab qoldim. Seni o'rningga boshqa qizni olsammikin? Nega? Mendan nimadir xato o'tdimi? Sizga rostini aytayapman. So'rab ko'ring o'zidan ham. Ish vaqtida qilganim yo'q. Men ishimni yaxshi ko'raman. Mayli, so'z beraman, bundan keyin hech kimni sochini turmaklab qo'ymayman. Zarina. Seni biror bir mutaxassisimizga shogird qilib qo'ysammikin deb o'ylab qoldim. Nima? Rahmat, opajon. Kutmagandim. Rahmat. Hozircha ishlab tur. Agar o'rningga o'zing kabi birorta yaxshi qizni topsam, seni albatta mutaxassislar oldiga ko'chiraman, xo'pmi? Sizga rahmat hammasi uchun, lekin men hozir ishlashim kerakda. Hammasiga vaqt topib, ulgurishga harakat qilaman. Xo'p. Mayli, ishlaringni qilaver. Xo'p, keyin gaplashamiz, bo'pti. Yes. Gaplaringiz to'g'ri. Juda ham yomon ish bo'ldi. Men shuning uchun o'zim kecham kechira olmayman. Siz shunaqa deyapsiz-u, bola bechorani sudga tortib yuborsa nima qilamiz? Ey, kap-katta odamga qariganingizda bolalaringiz bo'yingizga yetib turgan paytda juvonni yetaklab nima bor edi sizga? Ey, sizga oila kerak emasmi? Bechora Fatima shu bugungacha hamma qiyinchiliklarni birovga bildirgani yo'q. Hey, kiyo, siz ham bolalaringiz meni bolamdek birga begona emas menga. Ichim achiydi. Bu bechora ham bir kelin olib, ro'zg'orga fayz kirar, rohatini ko'ray deb yurgan paytda bu qilgan ishingiz nimasi, kiyo? Xola, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ish qilib yaxshi bo'lsin. Bechora qizni hayoti bekorga uvol bo'lmasin deyman. Ozgina bolalaringizni qadrlang, jon kiyo. Ozgina qadrlang. Bir qanotingiz ostiga oling, mana bu bechora hadi ro'zg'orni aravasini tortavermasin. Erkak bo'ling bunday. Ro'zg'oringiz o'zingiz eplang. Xo'p, xola, xo'p dedim-ku. Nima qilsa bo'lar ekan? Nima qilish mumkin ekan, ey? U qizni onasini qanday qilib murosaga keltiramiz? Hozirdan tahdid qilayotgan bo'lsa, yana nimalarni o'ylab topar ekan, ha? Bu yerda ham ish ko'p mana. Odamni ko'z ochishiga qo'ymayapti. Oson emas bizga ham. Xola, o'zi shu masalani Fatima bilan birga maslahatlashgani keluvdim. Men u qizni o'zi bilan ham, onasi bilan ham gaplashib ko'raman. Xola, bu yog'ini o'zim hal qilaman. Hoziroq borib gaplashaman. Shunday qiling, jon kuyovjon. Xudo xayringizni bersin. Bu yog'iga ham zora xudo insof berib qolsa sizga. Mayli xola, men bora qolay. Fatima, yaxshi ishla. Yaxshi boring. Bo'ldi. Unaqa o'zingni ko'p siqmagin. Yuraging og'rib qoladi. Ko'ryapsizmi? Ko'ryapman. Fatima, ko'rib turibman. Nima qilay? Vaziyatni to'g'rilayman deyapti-ku. Mayli, qo'y. Bir imkoniyat beringlar shunga ham. Qo'y, siqilaverma.
Xo'sh. O'zingiz haqingizda gapiring. O'zim haqimdami? Men gapiradigan bo'lsam, skripka chalishga qiziqaman. Yoshligimda musiqa maktabida o'qiganman. Undan tashqari suzish bilan ham shug'ullanaman. Universitetni faol o'quvchilardan biriman. Yaqinda ilmiy maqolam ham chiqadi. Tarixga juda ham qiziqaman. Bo'sh vaqtlarimda kitoblar o'qib turaman. Menimcha gapirib sizni zeriktirib qo'ydim shekilli. Siz o'zingiz haqingizda gapirib bering. Men o'zim haqimda gapiradigan bo'lsam, bo'sh vaqtimda uxlab turaman. Bo'sh bo'lmagan kunim ham uxlayman. Uxlab yotgan paytlarim qiziq-qiziq tushlar ko'raman. Xullas, g'irt bekorchiman. Tushmadim. Hazillashyapsizmi? Menga sizni boshqacha deyishgandi. Adashmasam, ismingiz Dilobar-a? Bilasizmi, juda ham yaxshi qizga o'xshaysiz. Men sizga to'g'ri kelmayman. Bir-birimizga mos emasmiz. Siz albatta o'z tengingizni topasiz. Vaqtingiz olganim uchun uzr. Baxtli bo'ling. Xo'p. Tushunmadim. Xola. Xola. Xolajon, uxlayapsizmi? Xola, meni eshityapsizmi? Nimaga indamaysiz, xola? Uyqingiz ham qattiq ekan. Xola. Xolajon. Xola. Xola. Xola, ko'zingizni oching. Xolajon. Mehri xola, sizga nima bo'ldi? Qo'rqitmang. Xolajon, sizga nima bo'ldi? Meni qo'rqitmang. Telefon qilishim kerak. Alo. Alo. Tez yordammi? Tezroq yetib kelinglar. Manzilmi? Manzilmi? Gulzor ko'chasi 68-uy. Mehri xola. Yoshlar 60dan oshgan. Yo, bilmadim familiyalarini. Nima bo'lganini bilmayman. Kelsam, behush otgan ekanlar. Men uylarda yashaydigan ijarachi ayolman. Iltimos, tezroq kelinglar. Qo'rqib ketyapman. Xola. Xola. Iltimos, xolajon. Mohira opa. Alo. Mohira opa, yo, men oyiz emasman. Mohira opa, oyizning mazalari yo'q. Iltimos opajon, tezroq yetib keling. Ishdan kelsam, oyiz hushsiz yotgan ekanlar. Opa, ha, chaqirdim. Hozir kelib qolsa kerak. Iltimos, tezroq keling opajon, qo'rqib ketyapman. Xo'p bo'ladi, xo'p. Xola. Nima bo'ldi? Xolajon, iltimos. O'zingizga keling, meni qo'rqitmang, xola. Oyi, nimaga tushunmaysiz? Menga o'q qizning xarakteri yoqmadi. Toba, yoqmadimish. Meni sharmanda qilding. Nima deganing bu? Bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz. Kechirasiz. Men sizni baxtsiz bo'lishingizni istamayman. Biror bir kamchiliging bormidi? Nega unaqa deysan? Voy, oyjon, shu gap uchun vahma qilib chaqirdingizmi? Nima ekan debman. Shuncha ishim bor edi-ya. Oyimni bilmaysizmi? Vahimachilar. Voy. Bularni gapini qaranglar. Axir bu sharmandalik. Dadangga qo'ng'iroq qilib. O'g'lingiz xohlamagan ekan. Qizimizga nega og'iz sol deyladi deb aytishibdi.
dadayni jahli chiqib ketdi. Seni bo'lsa parvoying falak. Odamni sharmanda qilding, mana bu turishingni qara. Yoqmasa jim ket. Basharang qursin, iflos. Odamni uyatga qo'yding. Ol qo'lingni o'zimni. Suy kelma, bor ket. Sizga shunaqa kelin olib keberaman. Bor ket, ket. Siz eng baxtli qaynona bo'lasiz, xudo xolasa. Xo'p, oyi. Bor, yo'qol. Suy kelma. Yoqtirganing bo'lsa ayt, uylantiraylik, surishtiraylik. Sovchilikka boraylik. To'yni boshlaylik. Yurasanmi shunaqa meni qiynab? Men ham kelinni qo'ldan choy ichib o'tirishni xohlayman. Voy o'zim oyijonim, qo'ying asabiylashmang, o'zim gaplashaman buningiz bilan. Xo'p, oyijon? Qaray, xo'z serialingiz boshlanadi. Serial ko'rib turing. Bobir, tur o'rningdan, gaplashaylik. Tur. Oyijon, siz o'tirib turing, o'zim gaplashaman bu bilan. Xo'p. Tur. Jonimga tegib ketdinglar o'zi. Uylanadigan menman-ku. Qilar ishi qilib, yana surbetlarcha gapirishingni qara. Bor, chiq. Opchiq ukeyni. Bo'ldi, oyijon, o'zim gaplashaman, xo'p? Tur, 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 yur. Voy. Boshim. Ana xolam ko'zlarini ochyapti. Ana o'zlariga keldi. Xolajon. Oyijon. Xola, yaxshimisiz? Oyijonim, sizga nima bo'ldi? Qo'rqitib yubordingiz odamni. Oyijonim, mehribonim, ko'zingizni oching. O'zingizga keldingizmi? Mohiraman, taniyapsizmi? Tanidim qizim, tanidim. Ha, qizim, yaxshiman. Obotiraman. Odamni qo'rqitib yubordingiz-ku, oyijon. Oyingizni klinikaga olib borishingiz kerak. Ertaga boramiz. Ularni yaxshilab tekshirib ko'rib, zarur bo'lsa kasalxonaga yotqizishadi. Xo'p. Xo'p, tushunarli. Rahmat sizga. Katta rahmat, baraka toping. Oyijon. Rahmat qizim. Tuzalib keting. Opa, men sizni kuzatib qo'yaman. Hozir. Yuring. Oyijon. Siz bilan hech bunday holat yuz bermagandi. Nimaga birdan bunaqa bo'ldi, mehribonim? Yusufjon deb bo'lam, nima deysan? Ertalabdan shu qiz bilan issiqlarda yurgansiz. Shunga mazdiz qochgan, shunaqami? Yo'q. Unday dema qizim. Pokiza menga men bilan birga yuring demandi. O'zim birga borgandim. Sizni bilaman-ku, shuncha ham jon kuyar bo'lasizmi, oyijonim? Zarina, yaxshimisiz? Ancha bo'ldi kelganimga. Bugun ishingiz kechroq tugadi shekilli, ha? Nimaga keldingiz? Zarina. Sizga nima bo'ldi? Nima ishingiz bor menda? Nega jahl qilasiz? Shunchaki sizni uyingizga kuzatgani keldim. Meni kimdir kuzatib qo'yish shart emas. Sizga nima bo'ldi o'zi? Kecha boshqacha edingiz. Bugun umuman boshqacha Zarinaga aylanib qolgansiz. Ha, shunday. Biz shunaqa o'zgaruvchilardamiz. Sizni tushunmadim. Bu nima deganingiz? Bu shu deganiki, meni ortimdan yurishni bas qiling. Meni tinch qo'ying. Ermak qilishga boshqa qiz toping. Aqldan ozdingizmi? Qanaqa qiz? Men kimni ermak qilibman? Iltimos, menga tushuntirib bering. Bobir aka, yig'ishtiring bu masxarabozchilikni. Meni tinch qo'ying. Sizga boshqa gapim yo'q. Nega? Nega? Har doim shu ishni qilasiz. Yaxshi ko'raman sizni deganman. Nega? Hamma gapingiz sir bo'lib yotibdi. Nega ochiqchasiga gapirmaysiz, ha? Men sizni yaxshi ko'rishimni bilasiz-ku, ha? Nega yana qiynaysiz? Xolajon, o'ziga keldingizmi? Odamni qo'rqitib yubordingiz-ku, xola. Xudoga shukr, yaxshiman qizim, yaxshiman. O'zimga keldim qizim, o'zimga keldim. Xolajon,
Biror nima pishirib beraymi? Ovqatlanib olasizmi? Yo'q, yo'q, ovora bo'lmagin. Yo'q, ovqat yegim yo'q. Bo'pti, hozir men bo'lmasa issiqqina choy damlab kelaman. Ha, novo solib choy damlab kel qizim. Novo choy ichgim keldi. Xo'p. To'xtang Pokiza. Singlim. Sizga katta rahmat. Alloh o'zi bejizga uchratmagan ekan. Agar siz bo'lmaganingizda oyim qay holatda bo'lardi? Yaxshi ham onam yonidasiz. Vaqtida doktor chaqirmasangiz nima bo'lardi? Shuni o'ylab qo'rqib ketdim. Boringizga shukr singiljonim. Xudo asrasin opa. Xolam sog' bo'lsinlar. Rahmat demang. Axir shu uyda menga non tuz berib o'tiribdilar. Xolam baraka topsinlar. Pokiza qizim, rahmat senga. Bor bo'ling ilohim. O'zingiz yaxshimi oyijon? Yaxshiman qizim, yaxshiman. Oyijon, endi e'tibor beryapman. Ko'nglingiz sezgan ekan. Pokiza rostdan ham yomon qizga o'xshamaydi. Albatta. Yaxshiyam, Alloh shu qizni bizni uyimizga boshlab kelgan ekan. Shunaqa kutilmagan vaziyatlarda yoningizda odam bo'lish kerak ekan. O'zimni mehribon oyijonim. O'zingizni ehtiyot qiling. Sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman, qizim. Feya. Feya. Labbe. Sizga suv olib keldim. Juda kuchli yo'talyapsiz. O'sha kuni aytdim sizga muzdek narsalar ichmang deb. Meni o'ylama. Men ko'p asabiylashganim uchun bo'ldi. Qizim o'ylab, qattiq his qilyapman. Mana bu dorini ichib oling. Ana. Tezda yaxshi bo'lib qolaman. Sen xavotir olma. Sovqotmayapsizmi? Yo'q. Samandar aka. Menida boshingiz baloga qoldi. Qo'y senchi. Seni nima aybing bor? Qaynoq choyni birovni ustiga sen sepmading-ku. Shu gapingizga ham rahmat. Agar o'rningizda boshqasi bo'lganida, Xudo biladi menga nimalar derdi. Ish qilib tezroq tuzalib keting. Menga qara. Sen nega bunaqa yupqa kiyingansan? Sen ham shamollab qolma. Hozir yoz ko'samandir aka. Menimcha, sizni issig'ingiz bor. Ana kungidan qolgan aroni qolganini badaningizga surib qo'yingmi? Feya, men seni bu qadar mehribon, yaxshi ayol deb o'ylamagandim. Qo'ysizchi. Hozir sizga malina choy qilib beraman. Shamollashlaringiz o'tib ketadi. Yaxshi ham borsan. Lekin yo'talingiz kuchayib ketyapti. Sen xavotir olma. Oddiy yo'tal o'tib ketadi. Hozir damlab kelaman. Samandar aka. Bir gap aytaymi? Qani aytchi. Menga va'da bering. Nima uchun? Biz aslo ajrashmaylik. Nima bo'lsa bo'lsin. Boshimizga qanday kun tushishidan qat'iy nazar, aslo ayrilmaylik. Doim birga bo'laylik. Men endi sizsiz yasha olmayman. Albatta. Biz ayrilmaymiz. Senga va'da beraman. Doim birga bo'lamiz. Rahmat. Men hozir malina choy damlab kelaman. Siz ochiqchasiga gapirdingizmi? Ha? Meni o'yin qilib yurmoqchimisiz? Buni hech kimi yo'q, nima desam naqqa ishonib ketaveradi deb o'yladingizmi?
Yana menga ovozingizni ko'tarasiz. Ha, men yetimman. Hech kimim yo'q, lekin o'zimga yarasha g'ururim bor. Siz o'ylagandek, vaqtinchalik ko'ngil xushlik qiladigan qizlardan emasman. Meni kechiring, biroz qizishib ketdim. Men sizni unaqa qizlardan deb o'ylaganim yo'q. Sizni ermak qilish niyatim ham yo'q. Men sizni yoqtiraman, ishoning. Men sizni yoqtirmayman. Boring, o'sha onangiz sizga topgan qiz bilan baxtli bo'ling. Qachondir xudoman meni baxtimni berar. Bu nima deganingiz? Kim sovchilikka boribdi? Meni xabarim yo'q. Unisini men bilmayman. Nima bo'lganda ham ota-onangiz sizni baxtingizni o'ylashadi. Shuning uchun xayr, sog' bo'ling. Hammasini tushundim. Gap bu yoqda deng. Onam bilan opam o'z bilganlaridan qolishmabdi-da. Mendan so'raqsiz borishga. O'sha sovchilikka. Ming la'nat. Opa, qayerdasiz? Ay, qizim. Hali ham o'ylayapsanmi? Oyjon, men qo'rqayapman. Nimaga? Nimadan qo'rqyapsan? Agar meni qamab qo'yishsa, u yerda kaltaklashsa-chi? Yo'q, qizim, nega seni kaltaklashadi? Oyi, siz tez-tez borib turasizmi? Oldimga kirishingizga ruxsat berisharmikin? Unisini bilolmadim, qizim. Lekin seni yoningdan hech ham ayrilmayman. Menga qara. Dadang sirdoshingni oysi bilan gaplashadilar. Biroz kutaylik. Bo'lmasam, ertalab o'zim boraman gaplashgani. Bo'ldi, hech narsani o'ylamagin. Ozgina uxlashga harakat qilgin. Eshityapsanmi? Samandar aka, uyg'ondingizmi? Ha. Ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshiman. Issiqqina qaynatma sho'rva qilgandim. Olib kelaymi? Yo'q, kerak emas. Men ketaman. Uyimga boraman. Qizimning masalasi nima bo'ldi ekan? U ham nima qilishini bilmasdan yig'lab o'tirgandir. Xotinim ham. Xotiningiz aslo yig'laydigan toifadan emas. Samandar aka, u nihoyatda g'ururli, o'zini kuchli qilib ko'rsatishni yaxshi ko'radi. Yig'liydi, yig'liydi. Sen bilmaysan. Bolasi uchun manaman deganini ham qaddi bukuladi. O'zi tamom bo'ldik shu 2 kunda. O'zi meni deb bo'ldi. O'sha kun men aytdim o'sha kafega boraylik deb. O'zi rostdan ham nimaga shu kafeni aytding? Bilmasam, o'sha yerga borgim keldi. Mayli. Men ketdim. Siz yaxshimisiz o'zi? Yaxshiman, xavotir olma. Samandar aka. Haligi pulim qolmagandi. Tashab keta olasizmi? Yaxshi.
kartenga tashab qo'yaman. Sen uyda o'tir. O'zingni ehtiyot qil. Rahmat. Yuring, kuzatib qo'yaman. Rahmat. Oyim juda ham xafala. Bugun ertalab Ranoni oys bilan ko'rishaman, oyoqlariga yiqilaman deb uydan chiqib ketdilar. Qalbi chiroyli onajonimni yig'latdim o'rta. Bizni uyda eng yomon odam dadam emas, men ekanman. Unday dema. Oyim dadamni qilmishlari uchun sira ham ko'z yosh to'kmasdilar. Lekin men uchun tinmasdan yig'layaptilar. Meni qamoq qo'yishsa nima qilaman? Onam nima qiladi? Nafasingni shamol uchursin. O'zuku Rano senga qarshi emas. Davo ham qilmoqchi emas. Shunchaki bir uzr so'rashingni kutyapti. Birgina uzr. Lekin onasi bu ishingni shunday qoldirmayman dedi. Uzr so'ramayman. U dadamni, meni, oilamni haqorat qildi. Bundan ortig'ini ham qilardim. Ko'tarmayapti. Tinchlikmi? Kim ko'tarmayapti? Samandar akam. Ko'tarmasa ko'tarmasin, Feya. Shunga ham o'ylanasanmi? Nega sen unga yalinib telefon qilyapsan? Kerak bo'lsa u seni qidirsin. Tobba, yonimda o'tirib gapirayotgan gapingni qara. Odam degan sal hurmatini biladi. Menga qara. Qani unga mashina oldirganing? Qani, ko'rmayapman. Men seni boshqa mijozlarga jo'natayotganim yo'q. Negaligini bilasan, ha? Ana rahbaroydan o'chimni olib berishing uchun. Lekin ko'rib turibman, bunaqa cho'zganingga qaraganda men undan hech qachon o'chimni ola olmayman shekilli. Opa, men uni sevib qoldim. Pullari ham ko'zimga ko'rinmayapti. Hozir qay ahvolda ekan? Nima qilyapti ekan meni sultonim? Nima? Sultonim dedingmi? Sen aytyapsanmi shu gapni? Mana bu rahbaroyni g'alamiz erini sultonim deyapsanmi? Opa, sevib qoldim. Umrimda birinchi marta. Voy! Valdirayapsanmi menga qara? Nima deb valdirayapsan o'zi? Meni yuragim bunaqa hazillaringni ko'tara olmaydi. Opa. Opa, menga uni o'zi sog' salomat bo'lsa, yonimda bo'lsa bo'lgani. Na mashinasi, na puli kerak emas. Voy! Men senga nima vazifa bergandim? Sen nima qilib yuribsan, ha? Men seni buyurtmaga chiqarmay qo'ydim. O'ch olish fikri miyamni qoplab olib sen bilan ishim ham bo'lmayapti hozir. Sevib qolganingni sezmabman. Bu gunoh. Ana o'sha sultoning bilan tushgan rasmlaringni Instagramingga qo'yasan. Bu suratlarni Shahina ham ko'radi. Do'stlaringning ichida bor-ku u. Agar u o'sha sultoningni tanisa, albatta opasiga xabar beradi.
Ama oyjonim xafa bo'lyaptilar. Oyjonim erlari bo'lsa ham hamisha yolg'iz bo'lganlar. Hayotimiz davomida hech ham dadamni bizga foydasi tegmagan. Uning o'ziga ham foydasi tegmaydi. Shunda ham oyim yaxshi muomala qiladilar. Agar biz bo'lmaganimizda allaqachon ajrashib ketgan bo'lardilar. Mardikor bozorida kun bo'yi sovuqda turganlar. Lekin o'sha kuni buyurtmachi bo'lmagan umuman. Uyda esa yegulik ham qolmagan. Uyga kelganlarda akam bilan men oldilarga yugurib bordik. Kichkina edik, och edik. Oyim puli bo'lmasa ham buhanka bilan roltun olib kelganlar. Shu kuni oyim umuman ko'zimizga qara olmadilar. Qizim, qo'limda hech narsa kelmayapti. Sizlarni boqa olmayapman. Qara, cho'ntagimda hech vaqoy yo'q dedilar. Oldilaringizga bo'sh qo'lda kelganimdan ko'ra o'lganim yaxshi edi dedilar. Keyin rosa yig'ladilar. O'rta, yig'lamagin. Agar sotda menga ham so'z berishsa, bu tasodif tufayli edi. Piyola qo'lidan tasodifan uchib ketdi. Umuman gap talashishmadi deyman. Eh, o'zimni dugona jonim. Nima hozirda hamma kafelarda kamera bo'lishini bilmaysanmi? Nima qilsak ekan-a? Balkim uzr so'rarsan. Men ham tushuntiraman. Uzr so'raymiz. Onang moddiy tomon to'la beradi. Shu bilan kelishuvga erishamiz. Bilmadim, bilmadim. Rahbaroyni hushidan ketib, rashq olovida yonayotganini juda ham ko'rgim kelyapti. Opa. Opa, Samandar akam ruxsat bermaydilar-da. Profil seniki. Dangasa sultoning har kuni bag'ringda, shekilli. Nimadan qo'rqyapsan? Nechta rasm olgansan? Minglab, millionlab. Kulishlarini, mayus o'tirishlarini, yosh boladek beg'ubor bo'lib uxlashlarini. O'chir bo'ldi. Hammasini. Bo'lmasa hozir mana shu qo'llarim bilan seni bo'g'ib o'ldiraman. Instagramingga 10 tachasini qo'yasan hozir. Tagiga izoh qoldir. Sultonim deb. Tushundingmi? Ha. Bulam so'rondim. Sadaqa emas. Kamida mashinaga yetadigan pul so'ra. Opa. Samandar akam xafa bo'ladilar. Xafa bo'lib o'lib ketmaydimi? Agar rasmlarni o'chir desa, pul talab qil. Bo'lmasa ana mijoz bordi-yu. Juda ham yomon mijoz. Ana o'shani qo'liga topshiraman seni. Hoziroq. Opa, kerak emas. Men Samandar akamdan boshqasiga qiyoyam boqmayman. Bo'lmasa o'sha seni Samandar akang mana shu qiyo boqqani uchun pul to'lasin. Mayli oyi, Suhrobni davolataman. Ana o'shanda hammasi uyalib qolishadi. Bolam, asabda qolding-da sen ham. Bolang tuzalib ketsa-ku yaxshi. Lekin tuzaladi oyi. Ko'rasiz, tuzaladi. Aytganing kelsin, ish qilib qizim. Men sizga o'zim qo'ng'iroq qilib boraman. Mayli, sog' bo'lgin qizim. Xo'p. Ertalabdan buncha ko'p kim bilan gaplashyapsiz? Uzr. Oyim qo'ng'iroq qilgandilar. O'g'limni mazasi qochib qopti. Onangizlarga tushuntirib qo'ying. Siz ishdasiz. Siz bilan kechki uyga borganingizda bemalol gaplashaveradilar. Xo'p, Uzr opa. Ha, aytgancha, Zafar aka nonushta qilyaptilarmi? Ha, mayli. Men kiyimlarimni almashtirib, Zafar akaga qarayman. Siz bilib-bilib ishingizni qilarsiz. Xo'p.
Tövbe, kanaka adamlar bular. Er hatun bas. Rahbar oyunu o'zi esa aybini tan olmaydi. Boshqalarni haqorat qilishga usta yana. Erini shunaqaligini bilmaydimi? Juda yaxshi biladi. Shuni bilib turib, o'zidan farishta yasayapti. Go'yo mustahkam oila, unda bor faqat, bizda esa yo'q. Boshqalarda er yo'q, unda faqat er bor. Senga aytib qo'yay. Na bir eri, na bir xotini. Anoyimas. Har kim xato qilishi mumkin. Lekin bu iflos rahbaroy. Bizni odam o'rnida ko'rmayapti. Biz adashgan odamlar ekanmiz. U esa to'g'ri yo'lda. Fiya. Ko'salam. Qon yig'latamiz. Ortingda tog' bo'lib men turibman. Seni juda yaxshi ko'raman, Feya. Sen faqat aytganimni qil. Sen sultoningga erishasan. Men esa maqsadimga erishaman. Xo'sh. Bo'la qol. Bunisini joylasam bo'ladimi? Mana bunisini ham. Mana bunisini ham joylashtiramiz. To'xta, to'xta. Umi? Assalomu alaykum. Sizga kim kerak? O'zingiz kim bo'lasiz? Fatima paning yordamchilariman. Yangi kelganman. Ismim Shahina. Siz eski buyurtmachilardan bo'lsangiz kerak? Bu yerga qayerdan kelib qoldingiz? Demak, Feyyani... Feyyani tanıyorsunuz mu? Tanışır mısınız? Yok, yok. Tanımayım ben. Feyyani deyapsız ki. O siz aytganingiz dek, men o'sha eski buyurtmachilardan ben. Bu yerde sizni tashqarida bir opa bilan ko'rgan edim. Sizni ishga taklif qilgan edim, lekin yo'q degandingiz. Balkim. Fatima paga kim keldi deb qo'ying. Shart emas, sinim. Opangiz bilan qadrdonmiz. Shunday kirib boraveraman. Sizga gap tegmaydi, xavotir olmang. Lekin... Xavotir olmang. Xo'p. Qiziq. Feyyani qayerdan tanirgan? Soha mutaxassislarini fikri juda ham zarur. Bo'pti, ko'rishguncha. Assalomu alaykum. Dadasi yaxshimisiz? Yoqimli ishtaha. Va alaykum assalom. Ha? Menda biror gaping bormi? Ha, menga pul kerak. Plastik kartada pullar tugadimi? Oy. Ancha bo'ldi tugaganiga. Bugun dugonalarim bilan bayram qilmoqchi edik. Yangi shopping qilmoqchimiz. Butiklarni, kiyim-kechak do'konlarini aylanmoqchi edik. Yaqinda sizni kiyim osadigan shkafingiz bu kiyimlardan yorilib ketadi. Voy. Anama dugonalarim yangi ko'ylak olishsa men qarab turmayman-u. Yorilmaydi, voy qo'rqmang. A sizni davringizda maza qilib o'ynab, kulib yurib oling.
Axir bilasiz-ku, meni ko'chada hamma Zafar doktorni xotini deyishadi. Xo'p, xo'p, qancha pul kerak? Oho. Ha, bu pulga butun boshli magazinni sotib olsa bo'ladi-ku. Bilasiz-ku, anchadan beri hali o'zimga hech narsa olganim yo'q. Anchadan berimish. Yaqindagina palon pulga shuba, palto, plaj, yana alam bolalar oldingiz-ku. Oy, xasis bo'lmay, Zafar aka. Xudo xolasi u kiyimlarni hammasini qishda chiroyli bo'lib oldingizda kiyib yuraman. Xo'pmi? Hozir mana yoz keldi. Yozga mos kiyimlar olishim kerak axir. O'rtoqlarim hammasi chiroyli kiyinganda, men oddiy bo'lib yurmayman-ku. Zafar aka. Bo'pti. Sizga gapirishdan foyda yo'q. Bir soatlarda kartangizga pul tushirib beraman. Voy rahmat, Zafar aka. Yaxshi ham borsiz. Sizni yaxshi ko'raman. Men ketdim. Bugun kechroq kelaman. Ilohomi, tinchlik xotirjamligini bergin, Alloh. O'zim sizni kuzatib qo'yaman. Zafar aka jonim o'zimmi? Siz. Fatima, yaxshimisan? Siqilmayapsanmi? Keting bu yerdan. Onasi. Keting deyapman sizga. O'z zo'rg'i turibman. Siz bilan gaplashadigan umuman gapim yo'q. Fatima, iltimos. Meni kechir. Meni senga hozir gapiradigan gaplarim bor. Xohlasang ham, xohlamasang ham eshitasan. Qaysarlik qilmang, keting bu yerdan deyapman. Onasi, iltimos. Meni kechir. Qo'lingni ol. Opa, tinchlikmi? Buriski chaqiraymi? Ha, qiz. Nimaga o'zingni soddalikka solib, o'zingdan bechorani yasab, ukamni boshini aylantirib yuribsan? Opajon, qizni tushunmadim. Bu nima degani? Bu deganimki, seni bir tayining yo'q. Bir yetimcha bo'lsang, o'zingni o'zing ukamga tenglashtiryapsanmi, a? Gulnoz opa, haqorat qilmang, noo'rin gapiryapsiz. Men ukangiz emas, ukangiz o'zlari. E, menga qara, menga gap qaytarma, tushundingmi? Kimdir xotinini yoniga kelsa, militsiya chaqirish kerakmi? Men kecha pullarni kassadan olmasdan ketgandim. Hozir sanab ko'rsam, ancha kam. Bilmasam, umuman betayin odam ekansiz. Sizlarni sudga berib yaxshi qilibman. Zafar aka, men umuman noto'g'ri xayollarga bormadim. Men sizga aslida nima bo'lganini aytib bermasam bo'lmaydi. U sizni ham qizingiz, qizingiz. Bilmayman, nima qilasiz, qo'lingizdan nima keladi, shu muammoni hal qiling.